Endi g'uslda vojib qilinadigan amallar ikkitagina. Tez aytib qo'yamiz, vaqtingizni olmaymiz. Demak, g'uslda vojib qilinadigan amallar insonning avratidan o'sha mani degan narsani yaxshi bilasiz, seni bu yerda hamma tushunadi. Manini kuch bilan va shahvat bilan chiqsa bo'ldi. Tushida bo'lsin u yo bir narsaga qaradi, ayoliga qaradi, shahvatlanib ketdi, mani ichib ketib qoldi. Kuch va shahvat bilan chiqsa g'usl vojib bo'ladi. Bu birinchisi. Keyin ko'proq bu holat mana bo'ydoqlarimizda ehtilom holatda kuzatiladi. Kechpat yotadi, ertalab tursa tush ko'radi, tushida bulg'anadi, ertalab tursa demak ichki kiyimida namlik topadi. Demak g'usl vojib bo'ladi, ehtilom bo'lib qoldi. Keyin hamma musulmon erkak ayniqsa bo'ydoqlarimiz ertalab turib bomdodga tahorat qilyatib ichki kiyimni bir qator qarab qo'yishlik kerak. Sababi mana misol 10 da uxladingiz, borib 11 11 yarimlarda bir bulg'an tushingizga bir yomon narsalar kirib qoldi. Demak siz ihtilom bo'ldingiz. Kiyimingizga chiqdi mani. Uyda harorati bor, badanimizda harorati bor, qurib qolgan bo'lishi mumkin. Ertalab bitta turasiz, hamma yer quruq bo'pti-da deb ketavermaslik kerak. Ichki kiyimingizni qarasangiz dog'lar bo'ladi. Endi bu yerda ko'pchilik bunga e'tibor bermas ekanda. Ertalab turib hamma yer qup-quruq bo'lib, tolat qilib ketaveradi. Asli g'usli yo'q, qarang. G'usli yo'q bo'lsa, balki kechasi ehtilom bo'lsa, million rakat namoz o'qisin. Rasulullohni bilan poklik bu namozni kalitidir. Poklik yo'q bo'lsa hech nima bo'lmaydi, namoz ham bo'lmaydi. Kiyimiga qarasa agar bo'ydoq yigit o'sha kim bo'lsa ham musulmon kiyimiga qarasa, kiyimida etta betta oq dog'lar bo'ladi. O'sha qachondir demak, tunda avvalida mani chiqqan sizdan ehtilom bo'lgansiz, lekin badaningiz issig'ida, xonaning issig'ida qurib qolgan bo'ladi. O'sha uchun bir qator qarashlik kerak. Agar dog' bo'lsa, ha, ehtilom bo'lgan, usulni qilasiz, o'sha joyni 3 marta yuvib, 3 marta shayqingiz pok bo'lib ketaveradi. Tahorat qilib, usulni hozir aytganimizdek sunnatlarga muvofiq usulni qilib ketaverasiz. Demak, birinchi bu ehtilom, eng asosiy ehtilom. İkincisi, eri hatında şu cima kılışı, birbirine yakınlık kılışı. Şimdi eri hatında cima kılışı da hali ki şahvat menili küçü bilen, rahat bilen çıkışı şart kılınmıyor. Çünkü ayolda erkeği, ayolda avratı, erkeği de avratı, ayolda avratı ki kirse bir oldu tamam usul vazgeç böyle. Şunlarla bir oldu. Erkeğinin avratı, ayolda avratı ki kirişi bilen o usul vazgeç böyle. Şahvat çıkışı şart emez. Nima chiqishi? Mani chiqishi demoqchiman. Usul vojib bo'ladi. Nariga ixtilomda bir narsaga qarab, xudo saqlasin, halol joyga qarasin ilohim. Qarab netib bo'lganda unda kuch va shahvat bilan mani chiqib chiqsagina usul vojib bo'ladi. Alloh taolo hammalarimizdan rozi bo'lsin. Mana yoshlarimiz, yigitlarimizga bitta ilm bo'lib qoldi. Bilganlarga bir xato takror bo'lib qoldi. Duo qilaylik. Tahoratda yuraylik. Doim g'usullarimiz mukammal bo'lsin, tahoratlarimiz mukammal bo'lsin. Tahoratimiz, g'uslimiz mükemmel bo'lsa, ibodatlarimiz güzel bo'laveradi keyin. Ko'pchilik qorakiya namozda hayolim ketib qolyapti deydi. Buni sabablari ko'p. Juda ham namozda inson rohat ola olmay qoladi. Namoz o'qiydi-yu qanaqadir qabul bo'lmayotganga o'xshaveradi. Hayoli parishon bo'ladi, uyoq-buyoqqa ketib qolaveradi. Lazzat yo'q namozda. Ko'pida kamchiliklarimiz bor tahoratda. Yoki g'uslda kamchiliklarimiz bor. Quroli zo'r bo'lsa, avom zo'r bo'ladi degandaqa, xuddi o'shanga o'xshab, mashinangiz zo'r bo'lsa, qiynalmay safarga yetib olasiz. Buzilib o'zingizni yo'lda safarga chiqqaningizga ham afsus qilasiz. Xuddi o'shanga o'xshab, tahoratimiz, g'uslimiz mukammal bo'lsa, ibodatlarimiz ham go'zal bo'laveradi. Xudo hammalarimizni shar'iy ilmlar sohibi bo'lib, ibodatlarimizni to'la-to'kis ado etishga Xudo o'zi muvaffaq aylab, Xudo taolo kuch-quvvat bersin. Alloh. Rahmat, Xudo rozi bo'lsin. Xo'p, taomlarni beraverasizlar.